Facebook'dagi guruhlardan birida zo'ravonlik tasvirlari aks etgan video lavha joylashtirildi. Unda bayon qilinishicha, video 1-oktyabr kuni Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumani Oqqo'rg'on mahallasida suratga olingan. Rustam ismli shaxs o'lim bilan tahdid qilib, xotinini 3 yoshli bolasining najasini yeyishga majbur qilgan. Shuningdek, u 12 yoshli qiziga tahdid qilib, bu jarayonni tasvirga olishga majburlagan. Ikki bolali ayol o'z hayotidan qo'rqib, uyini tark etishga majbur bo'lgan. Ichki ishlar bo'limi ayolni himoya qilish to'g'risida buyruq chiqardi va sud tibbiy ekspertizasini o'tkazdi. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi uy-joy masalasida yordam so'rab ariza yozishni taklif qildi, ammo hozircha natija yo'q, deyiladi xabarda. Jabrlanuvchining aytishicha, u turmush o'rtog'i bilan 14 yildan beri istiqomat qilib keladi. U muntazam eri tomonidan kaltaklangan, ammo jarohatlarni uyda davolashga majbur bo'lgan. Shuningdek, erkak xotinining ota-onasi vafot etgach, ular yashagan uyni sotib yuborgan. Holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi quyidagilarni ma'lum qildi. Mazkur video 1-oktyabrdan 2-oktyabrga o'tar kechasi suratga olingan. Shu kechaning o'zida 102 ga ayol eri 46 yoshli Rustam tomonidan kaltaklangani va unga nisbatan zo'ravonlik qilinganligi to'g'risida xabar kelib tushgan. Ayolga yetkazilgan jarohatlarning og'irligini aniqlash uchun sud tibbiy ekspertiza tayinlagan. Ushbu fakt asosida Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 110-moddasi 1-qismi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Rustam ismli shaxs hibsga olingan, tergov davom etmoqda. 7-oktyabr kuni jabrlanuvchiga himoya orderi topshirildi. Hozirda ayol va uning voyaga yetmagan bolalari ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markaziga vaqtincha joylashtirildi.